Keldik, ketajakmiz, kelishar, ketar. Nechun buncha ahvoq yugur yugurlar? Allohning bergani barchaga yetar. Xudbinlikni qo'ying, insof bergurlar. Bizlardan oldin ham bo'lgan bu dunyo va bizdan keyin ham qolar begumon. Yelkamizga ortib ketolmaydigan boylik deya umrni etmaylik xazon. Pul, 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 puldan vafo kutmanglar. Pul topdim deb haddan oshib ketmanglar. Olmoq borki, bermoq ham bor dunyoda.